Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ikkinchi mavzuyimiz davomi, keyingi ikkinchi soati va keyingi rejalarimizni davom etamiz. Yo'nalishlar tarmog'i ko'rsatkichlari. Demak, avvalo biz yo'nalishlar tizimi tushunchasini tushunib olishimiz kerak. Demak, bu shahar, tuman yoki viloyat hududidagi barcha umumiy foydalanish transporti yo'nalishlari yig'indisi, demak, yo'nalishlar tizimi deyiladi. Yo'lovchi transport tarmoqlarida yo'lovchilarni qulay harakatlanishi, barcha turdagi transportlar o'zaro muvofiq ishlashi yo'nalishlar tizimini takomillashganligiga bog'liq. Va shahardagi ko'cha yo'llaridan o'tadigan avtobus yo'nalishlari shahar avtobus tarmog'i tashkil etiladi. Shahar transport tarmog'iga qo'yilgan talablarning eng asosiylariga nimalarni kiritish mumkin? Demak, eng asosiy talablarga, demak, iloji boricha ko'zlangan manzilga bitta transportda yetib borishni kiritish mumkin. Bu nima bilan bog'liq? Bu, demak, o'sha shahar yo'lovchi transportining zichligi bilan bog'liq. Qancha zich bo'lsa yo'lovchi transporti, shunchalik, demak, manziliga qayta transportga o'tirmasdan, ko'chan tilda peresatka deymiz. Peresatkasiga yetib olish ehtimolligimiz shunchalik yuqori bo'ladi. Manzilga kam vaqt sarf qilib tez yurib, tez yetib borish. Ya'ni yo'nalish shunday bo'lishi kerakki, aylanma yo'llar bilan yurmasin. O'sha biz ko'zlagan manzilga, demak, eng kam vaqt sarf qilib yetib borish. Bu endi marshrutni ishlab chiqishda nazarda tutilishi kerak. O'sha avtobus yo'nalishi eng ko'p passajirlar to'planadigan hududlar orqali ularni yo'nalishlari bo'ylab harakatlanishini nazarda tutiladi yo'nalishlar chiqquncha. Transport vositasining yo'lovchilar soni uning me'yoriy sig'imidan katta bo'lmasligi. Ya'ni amaldagi avtobus sig'imidan, demak, undan foydalanadigan yo'lovchilar soni ortib ketishi kerak emas. Daraja hozir me'yoriy qiymatidan oshmasligi kerak. Maksimum endi uni sig'imidan oshmasligi kerak. Endi qanchalik me'yor deganda yo'lovchilar soni kamroq bo'lsa, demak, komfortli usulda yo'lovchi yetib borishi mumkin. Yo'lovchilar xavfsizligini ta'minlash bu juda ham asosiy talablardan bittasi. Demak, o'sha yo'l harakati xavfsizligi yoki boshqa xavfsizliklar, o'sha yonib ketishi, har xil terroristik hujumlar uyushtirishi va hokazolardan xavfsizligimiz nazarda tutilyapti. Asosiy talablarga shu. Ya'ni yo'nalish koeffitsiyenti degan tushuncha kiritilgan. Fanda bu, ya'ni avtobus yo'nalishi uzunligini avtobus yo'nalishlari o'tgan ko'cha va yo'llarning uzunligiga nisbati bilan aniqlanadi. Avtobus yo'nalishlarining uzunligi va o'sha ko'cha avtobus yo'nalishining ko'chalarining uzunligiga nisbati. Endi bu yaxshi rivojlangan shaharlar uchun ko'rsatish 2-2.5 transport tarmog'i, kam rivojlangan shaharlarda 1-2-1.3 teng. Qancha katta bo'lsa, shuncha, demak, yaxshi yo'nalishlar. Endi avtobus yo'nalishlari tasnifi deganda, yo'nalish deganda o'zi avtobus va yo'nalishli taksilarni boshlanish va so'nggi bekatlar oralig'idagi harakatlari tushuniladi. Bular ham o'z navbatida tabiatiga ko'ra, demak, yo'nalishlar mayatnikli bo'lishi mumkin, halqasimon bo'lishi mumkin. Mayatnikli deganda, mana bosh bekatdan oxirgi bekatga bitta ko'cha yo'nalish borgan yo'nalish ko'chalari orqa xuddi shu yo'nalishda qaytib kelish tushuniladi. Halqasimon bo'lsa, undan boradida, mana Kanechka yerda bo'lsa, misol uchun, endi orqasiga qaytib yetdi, boshqa ko'chalar orqali qaytib keladi. Yana A'ga keladi. Bu halqasimon yo'nalish. Bu endi ko'cha yo'llarini o'sha konfiguratsiyasidan kelib chiqiladi. Shahar hududida harakat yo'llariga binoan, demak, avtobus yo'nalishlari ajratiladi. Bular o'sha misol yo'nalishlari shaharga kelib ketishi, yo'lovchilarni kelib ketishi bilan bog'liq albatta. Mana shunday yo'nalishlarga bo'linadi. Birinchisi masalan diametral yo'nalish. Buni diametral deganda shaharni ikki chetini mana markaz orqali o'tib bog'laydigan yo'nalishni diametral deydi. Shahar bu chetidan bu chetidan markaz orqali o'tib keyingi chetini bog'laydi. Yoki radial yo'nalish. Radial yo'nalishimiz mana shaharni chetini markaz bilan bog'laydi. Mana mana shu yo'nalishga qatnaydigan avtobus yoki mana teskari bu yoqdan yurish mumkin.
مرکز بودن شهر چه خودی با آلی و یارم گیا میتره بگن از شهر دایی کتو من مرکز لرن و وزارا با خواهید حل خسما بگن علش نه علی ایتی بودن من با ایلانی یورگی بگن علش تنگین سیار یونالشی مز این در شهر مرکز نه بود میدیم من اکی تا چیکی خودت من دار باقی نگه یونالشی مز اوچونچی یونالشی ارالش یونالشی این در مده باشد تایی قیلترگان کنفیگوراسی دارم اکی تا یکی اوچ دست رو بود در مجاز سن فرقی نه ای تایی شهر مرکز نه بود در یعنی ایلانی تا حلقه سما بولشون که هم دیامیتر هم دیامیتر هم یعنی دیامیتر هم یکی رادیال ای حلقه سما برنشت دیمی بنا منشکیت رو گر کنفیگوریت سرانه بود دم جاستان خوش گیرده افتوبوس یونالش دارنه بیلگیلش راکسیانال ترسانه حرکت یونالش اوراله و آخرگی بکت لارنه تنگلش و اصاسلش پختو و ضرور تکنیک اتصادی اصاسلش آن در عملی آشارش گیره اینده بونو چون یونالش در ترسانه ارگانش گیره بولده بو قنده باسوشتان رو بزگالن بولده یونالش این حرکت خاصی طرف لرگ موافق لگه و کویدگلر اساسی بخانه چه یونالش افتوبوس حرکت خاصی لگه تمینش گیره ترانسپورت تشکیلی با دولوش در تشکیل عمل گاشو چون باشقه تشکیل دامانه تقنیم دیدن یونالش دورست در اخبارات هم در قرال و آخر که توختش منزل در جای لند هم در بلار وقت سنگ مصورت حرکلش افتوبوس برولدینه و توخته بروله دیگه میدانچیلر جای اول چمه بیردیم اوشا افتوبوس ایرکن اوشا حرکتلانه آلا دیگه هم بولش گیره او تا دیگه یون لرم تاوشن گمارت بول چمه لرنه اونو برولش رادیوس لرنه هم از حساب دادن خالده یون پزوالیت کلش گیره ترسه ده انقلنگن یولوش ده تش حفظ دیگه توس کلی کرده دیگه نقصان لرنه بر طرف ایتش بایش طلب ایتلا دیگه چهار تقرلو اشتر دیمی اوشا یولوشن یونالشی قویشن یولوشن تشکی دیمی چند هفت رو درش گیرد کوبریک در کسیشکن یولوشتن اتخزگن کندلن یولر استکر و افتوبوز یونالش در باشق سنی ایشاد لرین خروش میارلر و قایده لرده هم در باشق نرمتی خوبجد لرد بگیرنگ خفصدک دلب لرگن موافق روی اعتبار قرارش گیرد اوشا اوز نوبت در پوتکرو اوتلانیم دیمی اصاب سنو قطنولارن تشکیلیش و عملگاه شد سنو قطنولارن دوامه ده حرکت تیزدگی نرمال لکشنولارن این دوشه خرانه میتر اشکرونه ده کنچه تیزدگی ده یورا آلاده افتوبوس اوشه بویچه نمی که این چلی اونه حرکت جدوان لرشت بچکره دوشه تیزدگی قطنول وقت خنده بولش گیره باش بگت ناخو بی یت پیلشه یولوش درنه سانه دنگی بینگیر و لره و حافظه ده بینگیر من افتوبوس یونالش پاسپورت ده نماله که ایلتونگان یونالش افترانسپورت کارخانه هسته قیس کارخانه هسته که قیچی یونالش بخط نیده ترماق یونالش طوره ازون لگه قیچه اشنین موسومی لگه حرکتن آشدش وقت توختش بیکتلر سانه آرالو نشته بولش گره بیکتلر خزمت کلوش افتوبوس رسومه قیسه ایسوزی مرتیس بینز و حافظه من یونالش دیگه افتوبوس هست وانه نیسته دیمه یولوش نه آخر دیگه نیسته افتوبوس کوش کرده اوشه یونالش که ممتنه بیشنه هم مثلا کسی هم یونالش تصویره دیمه اوشه سخیم هست یونالش این قسقه چه تفصیف تعرف حقی طوره دیمه قنچه یول کرده حقی نه کوش کرده یه افتو کارخانه دیرکتر باش قرار رایسته یا که اصار خزمت بولم باش آلاره دیمه اوشه یونالش پاسپورتنه تصدیق لیده اعتبار لشون رحمت سلامت